Hozirgi pandemiya sharoitida aholining tabiiy va suyultirilgan gaz bilan uzluksiz ta'minlash yuzasida mas'ul idoralar tomonidan zarur barcha choralar ko'rib kelinmoqda. O'z navbatida ko'rsatilgan xizmatlar uchun hisob-kitoblarni yuritishning juda oddiy va qulay tizimi joriy etilmoqda. Elektron gaz hisoblagich loyihasi ana shular jumlasidandir. Hududgaz Toshkent gaz ta'minot filiali tomonidan Toshkent viloyatidagi har bir xonadonga aqlli hisoblagichlar o'rnatilmoqda. Xo'sh, ushbu hisoblagichning qanday afzalliklari bor? Bu zamonaviy uskunaning iste'molchilarga ma'qul bo'layotgan jihati nimada? Mazkur savollarga javob topish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan Toshkent viloyatida bo'ldik. Birinchi manzilimiz Chirchiq shahri. Bu yerda Hududgaz Toshkent gaz ta'minot filiali mutaxassislari belgilangan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda xonadonlarga zamonaviy hisoblagichlarni o'rnatmoqda. Chirchiq shahrida har oyda ko'p qavatli uylardagi 3016 ta xonadonga zamonaviy aqlli hisoblagichlar o'rnatilishi rejalashtirilgan. Shu kunning o'zida 137 ta xonadon ushbu hisoblagichlar bilan jihozlandi. Shahrimizda o'rnatilayotgan yangi zamonaviy hisoblagichlar haqida eshitib, o'zimiz murojaat qildik gaz xodimlariga. Ular kelib, karantin qoidalariga amal qilgan holda chiroyli qilib o'rnatib ketishdi. Keyin bizdagi u yangi zamonaviy hisoblagichni ishlash tartibi, qanaqa foydalanish kerakligi haqida tushuntirib, batafsil ma'lumot berib ketishdi. Bu hisoblagich bizdagi bepul o'rnatib berildi. Agar kelgusida buzilib qolsa, gaz xodimlari tomonidan o'zligi bepul ta'mirlab to'g'rilab ketishligi haqida ham ma'lumot berib tushuntirishdi. Bundan oldingi gaz hisoblagichimiz tez-tez ta'mirga muhtoj bo'lib turardi va har 4 yilda gaz standartdan o'tkazishimiz kerak edi. Hozirgi bu o'rnatilgan zamonaviy gaz hisoblagich 8 yilda bir marta almashtirilar ekan. Oldingi uchchiga qaraganda bu bizani og'ora qilmaydi. Yaxshi ekan, bizga yoqdi, juda ham qulay. Tekinga qo'yib ketishdi, rahmat. Ovoragarchiliklarimiz yo'q. Eski hisoblagichlardan ko'ra buni afzalligi qanaqa ekan? Har yo'lama afzal ekan. Oldin go'sh standart qilardik. Oborib, kelinglar, navbatda turardik. Oborib tashab bir ovora bo'lardik, olib kelishga bir ovora bo'lardik. O'tib ketibdi dirdi, yaxshi ishlamabdi dirdi. Hozirgisi juda ham qulay, juda ham yaxshi. Mutaxassislarning bildirishicha, bugungi kunda respublikamiz miqyosida aholi xonadonlarining 70-80% gaz hisoblagichlar mavjud bo'lib, ularning aksariyati 10 yildan beri foydalanib kelinmoqda. Xullas, hisoblagichlar eskirgan. Shu sababli ularning aniqlik darajasi va ko'rsatkichlarida xatoliklar bor. Bu tabiiyki turli tushunmovchilik va muammolarni paydo qilmoqda. Yangi gaz hisoblagichlar ushbu muammolarga barham berish bilan birga hisob-kitoblarni amalga oshirishda zarur barcha qulayliklarga ega. Navbatdagi manzilimiz Qibray tumani. Bu yerda ham aqlli hisoblagichlarni o'rnatish jarayonlari bilan batafsil tanishdik. Ishlar bir maromda o'rnatilgan tartibda bajarilmoqda. Jarayonni kuzatish mobaynida bizda ayrim mulohazalar ham paydo bo'ldi. Ba'zi iste'molchilar bu hisoblagichlarni o'rnatilishiga befarq. Bu haqda yetarli ma'lumotga ham ega emas. Hozirgi kunda Chirchiq shahrida 46 mingta iste'molchilar bo'lsa, shulardan 36 mingtasi ko'p qavatli xonadonlarda iste'mol qilishdi tabiiy gazni. 10 mingdan oshiq iste'molchilar yerli xonadonlarda tabiiy gazni foydalanib kelmoqda. Eski turdagi hisobdonlar tez-tez buzilib turish holatlari bo'lib turardi. Uni har 4 yilda aholi iste'molchilar tomonidan davlat qiyoslov ko'rigidan o'tkazib turish kerak bo'lardi. Ushbu hamma tartiblarni, tadbirlarni o'tkazishda iste'molchilarimiz ko'pincha navbatlarda turib qolish holatlari bo'lib, ancha e'tirozlar bo'lardi. Hozirgi kunda esa mana davlatimiz tomonidan bepul ravishda aholi iste'molchilarga zamonaviy aqlli, bugungi kundagi hamma talablarga javob beradigan hisobdonlar o'rnatilishi boshlaganmiz. O'rnatish ishlarini, demak, hozirgi karantin davrida himoya vositalaridan foydalangan holda iste'molchilarning o'zlarini bergan murojaatlari asosida joyiga chiqib o'rnatib beramiz. Eski turdagi hisoblagichlarda bo'lgan muammolar bu yangi turdagi zamonaviy hisobdonlar o'rnatilgandan so'ng iste'molchilarning ancha muammolariga barham berilgan. O'rnatilgandan keyin iste'molchilarga bulardan foydalanish hamda bularni saqlash bo'yicha tushunchalar berilmoqda. Hamda kelgusida agar mavodo bu hisoblagichlarda biron bir kamchiliklar yuzaga keladigan bo'lsa, bizga murojaat qilib, bizga yana qaytib borib, o'sha hisoblagichlarni ko'rib, kamchiliklarini o'rganib, barcha kamchiliklarni tuzatib kelamiz. Muzaffar aka, gaz hisoblagichlarini o'rnatish tartibi qanday bo'ladi?
gaz ta'minoti xodimlari tomonidan o'rnatilayotganda avvalambor kirish qismida filtrni o'rnatish albatta inobatga olish kerak, chunki agar biz filtr qo'ymasak, bu hisoblarning ichki qismlariga quvurdagi bo'lgan barcha mayda zarachiliklar shikast yetkazib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun shikast yetkazmaslik maqsadida biz xodimlarimiz bilan o'sha o'rnatilayotgan jarayonda filtr o'rnatib va qolgan qismlarini, demak, o'zini qo'llanmasi bor, o'zini shuchini o'rnatish tartibi bo'yicha hammasini o'rnatilgan tartibda qo'yilib kelyapti. Hozirgi kunda o'rnatilayotgan zamonaviy hisobdonlar gaz ta'minoti xodimlariga ish jarayonida ancha-muncha qulayliklar yaratiladi. Qulayliklardan asosiylaridan biri bu oldindan to'lov asosida gazdan foydalanib kelishini nazoratga olish qulaylashtirilgan. Demak, bu hisobdondagi barcha ko'rsatkichlarni masofadan turib gaz ta'minoti korxonalaridan mas'ul bo'lgan xodimlar har bitta iste'molchi kesimida bir kunda, 10 kunda yoki bir oyda qancha tabiiy gaz sarflanayotgan nazorat qilsa bo'ladi. Ishlab chiqaruvchining ma'lumotlariga ko'ra, ushbu hisobdonning kafolat muddati 8 yilda belgilab qo'yilgan. Ushbu har 8 yilda, demak, ta'minotchi xodimlar tomonidan ushbu hisobdon davlat qiyoslovi ko'rigidan o'tkaziladi. Agar davlat qiyoslovi ko'rigidan o'tmasa, yangi hisobdonga bepul ravishda iste'molchiga qayta o'rnatib beriladi. 2021 yil yakuniga qadar barcha shahar iste'molchilariga ushbu hisobdonlarni o'rnatish rejalashtirilganmiz. Mutaxassislar iste'molchilarga tushuntirish ishlarini olib bordi. Ularga zarur ma'lumotlar berildi. E'tiborimizni tortgani, aholi xonadonlariga gaz oqimini yetkazuvchi quvurlarda gazning sizib chiqishini oldini olinishi bo'ldi. Ma'lumki, kuz-qish mavsumlarida yurtimizda gazdan zaharlanishlarni ko'plab kuzatamiz. Mutaxassislar ta'kidlashicha, o'rnatilayotgan yangi gaz hisoblagich bunday noxush vaziyatlarni oldini olishda juda katta rol o'ynaydi. Ya'ni, gaz quvurlariga shikast yetkazilganda, u yerdan sizib chiqadigan gazni aniqlaydi va o'zi avtomatik tarzda o'chadi. Buni yana ma'qul tarafi, o'sha gazni bir me'yorda yetkazib beradigan. Pasayib ketmaydi. Misol uchun ishda mahallalarimiz bor, oshib ketsa, o'chib qoladigan mahallada o'zi avtomatik ravishda o'char ekan. Shu taraflari bizga ma'qul keldi. Ishda bo'lamiz, ko'chada bo'lamiz. O'shanda o'chib qolsa, o'zi o'char ekan. Bexavotir ekan. Shu jihatlari yoqdi. O'rnatilayotgan bu yangi gaz hisoblagichlar tizimda yangi bir davrni boshlab berishi bilan ahamiyatli. Eng avvalo aholiga uzluksiz gaz yetkazib berish orqali kafolatli xizmat ta'minlanadi. Gaz quvurlaridagi yo'qotishlarni aniqlash va uni bartaraf etish imkonini beradi. Eng muhimi sohaning rivojlanishiga tushov bo'lib turgan qarzdorliklar barham topadi. Noqonuniy foydalanishlarning oldi olinadi. Jami Toshkent viloyati bo'yicha 12 mingdan ziyod elektron gaz hisoblagichlar o'rnatilgan. Elektron gaz hisoblagichlarni o'rnatishdan maqsad hozirda inson omili hamda korrupsiya hozirgi kunda dolzarb muammo bo'lib turgan debitor qarzdorlikning oldini olish. Biz ta'minotchi tomonidan nazoratchilar iste'molchilarning xonadonlariga borib, ko'rsatishlarni yozib olib, ularni bazaga olib kelib kiritishlari hamda tashqi ta'sir natijasida hisoblagichlarning ko'rsatkichlarini sun'iy ravishda o'zgartirishlari oldi olinadi. Bunda hisoblagichga aqlli deb ta'rif berilishidan maqsad buning avval hisoblagich onlayn tarzda, ya'ni masofaviy boshqarish tizimiga ega bo'lib, bunda biz kunlik iste'mol qilingan gaz hajmini bilishimiz hamda oylik gaz hajmlarini arxiv ma'lumotlarini saqlanishi, yuklab olinishi keyingi o'rinda avariya holatlari, tashqi ta'sir holatlari yuzaga kelganda hisoblagichning maksimal hisoblash quvvatidan oshib ketganda gaz bosimining keskin tushib ketishi yoki keskin ko'tarilib ketishi natijasida masofadan turib avtomat tarzda klapanlarning yopilib qolishi orqali gaz ta'minoti to'xtatiladi. Bugungi kunda Toshkent viloyatining barcha tuman shaharlarida gaz hisoblagichlar o'rnatish bo'yicha jadal ishlar olib borilmoqda. Jami o'rnatilgan hisoblagichlarni hozirda ma'lumotlarni qayta ishlash bazasiga kiritish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Toshkent viloyatida o'rnatilgan barcha hisobdonlarni abonentlar mahalla kesimida ma'lumotlar bazasiga jo'natamiz, u yerda bazaga kiritiladi. Bu aqlli hisobdonlar deyishidan maqsad bularni onlayn tarzda iste'molchi uyida o'tirgan holatda uyali aloqa vositasi orqali turli to'lov tizimlari orqali o'z hisob raqamlariga pul to'lashlari mumkin. Bunda iste'molchilarning vaqtlari tejaladi.
Kezi kelganda ba'zi muhim foydali ma'lumotlarni tilga olib o'tsak, aqlli hisoblagichlarni har bitta xonadonga o'rnatishdan 10 kun oldin xonadon egalari ogohlantiriladi. O'rnatilgan hisoblagichlarga plomba qo'yiladi. Agar o'rnatilgan aqlli hisoblagichlar ishlamay qolsa yoki biror kamchiligi bo'lsa, mutaxassislar borib ko'radi va yangisiga almashtirib beriladi. Eng muhimi, xizmatlar bepul. Yana bir gap, gaz hisoblagichni mustaqil ravishda ta'mirlash, korpusining ichini ochish, unga shikast yetkazish taqiqlanadi. Energiya manbasi, ya'ni batareyalarni almashtirish zarur bo'lganda, albatta mutaxassisga murojaat qilish tavsiya etiladi.